Койка dan kirib keldi, judayam yaxshi, ranglari ham bor. Ivory, jinsi цвет, kofe ranglarda kirib keldi. 1 XL, 2 XL, 3 XL, 4 XLlarda opajonlar bemalol murojaat qilasizlar. Katta размер lar kerak bo'lgan opalarimizga 4 XLini yuboramiz. Bu egnimdagi 1 XL. Bemalol 50 dan 56 gacha bo'lgan opalarimiz buyurtma berishi mumkin. Ranglari ham, o'zi ham, sifati ham zo'r. Xitoy фабричный, original. 1% ham sintetika qo'shilmagan. Maza qilib kiyasizlar. Yozdi kuniga, yozdi issig'iga shu chidab beradi. Mazza, egnalaringizda yo'qday turib beradi. Sintetika qo'shilmagan. Judayam sintetika qo'shilmagan. Чистый ХБ kiyadigan opalarimiz judayam ko'p. O'sha opalarimizga mana shuni men tavsiya qilaman. Bemalol buni sotib olishi mumkin, xarid qilishi mumkin va mazza qilib kiyishi mumkin. Buni yana bitta rangi bor, uni ham ko'rib o'tamiz. Mana, marhamat. Bu rangiga ham ahamiyat beramiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli цвет. Bu ham нежный gina 400 ming so'm, 1 XL, 2 XL, 3 XL, 4 XLlarda. Murojaat uchun faqat Yulduz Brend 315 akkauntiga yozamiz. Telegramda ham, Instagramda ham buyurtmalaringizni qabul qilamiz va o'z manzillaringizga vaqtida yetkazib beramiz, aziz opa singillar. Bu rangchasi ham juda ham menga yoqdi. Hozir jinsi rangini ham обзор qilib o'taman. Uni ham kuzatib boringizlar. Garderoblaringizda qanaqa ko'ylaklaringiz, ranglaringiz kam, o'sha rangdan buyurtma beringizlar. Juda ham расцветка lari bir-biridan go'zal bo'lgan двойка miz 400 mingdan.